turdagi pulga doir muammolardan sizni xalos etishiga boya aytib o'tdim. Kafolat berib, sadaqa berish va ehson qilish. To'g'ri, bu uslubni juda ko'p aytyapman oxirgi paytlarda. Bu uslubni juda ham ko'p marotaba sizga video roliklar orqali yetkazib beryapman. Boylik formulasi, boylikka erishishni sirlari degan video roliklarimizda ham aytib o'tdim. Ammo lekin biroq qarzdorlik masalasida biz ehson bersak bo'ladimi? Axir qarzimiz bor-ku deyishingiz mumkin. Farqi yo'q. Qarzingiz bormi, yo'qmi? Pulga doir muammo sizda bormi? Tamom. Alloh yo'lida ehson qilasiz. Bugundan daftar olingda, daftar olib men buyuk hamkorim Alloh taolo bilan hamkorlik o'rnatishni boshlayman. Alloh bilan topgan pulimni 10dan 1ini, ya'ni kim topgan pulimni 10%ini Alloh yo'lida sarflayman. Alloh rozi bo'ladigan ishlarga yo'naltiraman dingda, daftarga yozib mana shu maqsadingizni belgilab qo'ying.